Fuzuliyda shunaqa chiroyli двойка larimizni olib kelib, klientlarimiz uchun расцветка lar bilan joylashtirib qo'yganmiz. Qizlarjonlar, eng chiroyli, eng ходовой, hamma opa singillarimizga birdek yarashib, кукла qilib qo'yadigan расцветка lar sizlarni kutyapti, qizlar. Narxlarini ham juda ham chiroyli, yengil qilib chiqazganmiz. Shimlarini qaranglar, посадка lari balandgina, ideal qilib tikilgan, qizlar. Kiysanglar, maza qilasizlar, yeshimini bemalol boshqa narsalar bilan ham kiyib ketaverasizlar. Ustidagi tunikasini ham boshqa narsalar bilan ham kiyib ketaversanglar bo'ladi. Misol uchun, tunikasini losinalar bilan kiyib, uzun ботфорт etiklar bilan kiysanglar ham chiroyli stil yaratiladi. Oversize fasonda bemalol bularimizni 52 размер gacha ham to'g'ri keladi deb ayta olaman, qizlar, chunki mana yelkalari osilib turadi, yenglari ham uzungina. Ko'ryapsizlar, yenglari ham uzungina, maza qilib kiyasizlar, qizlar. Narxlariga keladigan bo'lsak, 290 ming so'mdan juda ham chiroyli qilib chiqazib qo'yganmiz. Xohlasanglar, man kiyib olgandaqa shunaqa variantini, xohlasanglar, mana chekka qismlari tugmachali variantlarini xarid qilib olsanglar bo'ladi. Bir biridan mana shu tugmachalari va mana shunisi orqali ajralib turadi. Qaysi variantimiz yoqqan bo'lsa, bemalol do'konimizga kelib, ko'rib, kiyib, лук lar yaratib olib ketaverishinglar mumkin.